payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam esa mana shu so'zlarimizga xotima sifatida bir hadisni aytadilarki mang'ohana kim bizni aldasa u bizdan emas boshqa bir hadisda esa val makru makr va aldov do'zaxdandir deganlari ziyoda qilingandir demak aldov firibgarlik biror narsani soxtalashtirish musulmonning ishi ham emas sifat ham emas o'zgalarni molini nohaq yeyishning bir misoli bir yana ko'rinishi bu poraxo'rlik pora olish pora bilan hadyani birlashtirmaslik kerak hadya hech qanday evazsiz hech qanday bir yaxshilik kutilmasdan qiladigan narsani hadya deydi hadya qilayotgan insoningiz sizni tanimasligi mumkin siz uni tanimasligingiz mumkin lekin pora ochiq oydin biror bir ishni bitmayotganligini bilib turib shu ishni bitirsin deya berish va olayotgan inson ham atayin bitirmay turib shu pul bersa bir narsa bersa bitirsam deb qilishi ham bu pora bo'ladi endi hozir odamlar bizdanda aqlli aytayotgan hadislarimizdan oldinga yurib ketgisi kelyapti boshqacha yo'llarini topadi hiyla qiladi yahudlarni bilasizlar shanba kuni baliq tutish mumkin bo'lmagan ularga ular hiyla ishlatgan shanba kuni bitta ariqchani ochib qo'yib ko'lchani ochib qo'yib baliqlarni olib kelib shuyerga -ke yig'lar ekanda tutmas ekanda yakshanba kuni tutar ekan kimni aldayapsan kimga hiyla qilyapsan kim senga o'zi shanba kuni baliq tutma dedi bandami allohmi allohga nisbatan hiyla qilib bo'ladimi ollohni aldab bo'ladimi bugun biz aytayotgan ba'zi bir insonlar ham aynan biz aytayotgan qolipga tushirmasdan boshqa bir ishlar bilan ha falon ish borku shuni qilib uboring deydida de, xudo uchun qilibuborig undan menga manfaat yo'q deydi lekin siz falon ishni qilasiz aslida unga manfaat bor bu ham bitta porani ko'rinishi man bir misol keltiraman siz bir insonga arendaga mashina berdingiz u sizga oyma oy pul to'laydi ana shu kelishgan puldan bir tiyin ortiq olsangiz ham ribo bo'ladi undan kechi yuborsangiz bu insof bo'ladi deylik bir moshinani berdingiz oyiga yuz so'm pul berish kerak sizga siz moshinani bergansizku unga endi yoki ikkinchi bir turi qarzga bergansiz u qarz to'lash kerak har oy yuz so'm to'lash kerak siz nima qilasiz falonchi ha mani falon joyga olib borib kelgin deysiz u bechora sizdan yo arendaga moshina olgan olib qo'ymasin deydi yo <laughs> qarzga olgan qarzini tez so'ramasin deydi qiynalib qolsam man bilan kelishmay qolmasin deydi ho'p bo'ladi deb ishini tashlab sizni palon joyga olib borib <laughs> keladi bu ham aynan pora bu ham ayni ribo bo'ladi nimaga sizni qalbingizda borda <laughs> man qarzga berib qo'yganmanku mani moshinam mani pul topyaptiku deb ish buyursa nima qilibdi deysizda yo'q hatto shu ish buyurishingiz o'zigiz bo'lmasa birovni ishini qildirish uchun aytsangiz ham siz pulingizdan ortig'ini olgan bo'lasiz sahobalardan birlari bir daraxtni tagiga o'tirishdan o'zlarini olib qochdilar do'stlari so'radilar nima uchun bu daraxtga soyalanmayapsan deganlarida bu xurmo daraxtini egasiga man pul qarzga berganman xuddi xurmoni tagida soyalansam haqqim bor qarz berib qo'yganmanku deymanda bu esa men uchun ribo deganlar qarang hali xurmosidan yegani yo'q xurmo daraxtini o'tin qilgani yo'q uni egasi ko'rayotgani ham yo'q lekin ruboni haromligidan qo'rqib berilgan qarzdorning daraxtini tagidan soyalanishlikdan taqvo qilyaptilar asli musulmonchilik mana shundoq go'zallik bilan bo'ladi alloh taolo hammalarimizga bu aytganlarimizga amal qilishimizni o'zi nasib ro'za aylasin alloh qur'oni karimda marhamat qiladi au billahi minash shaytonir rojim إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم نحل سورة سنتوصل إن شاء الله ألبتها الله عدالتك va qarindoshga yaxshilik qilishga buyuradi hamda buzuqchilik yovuz ishlar va zulmdan qaytaradi eslatma olursiz deb u sizlarga doimo nasihat qilur deb alloh qur'onda bayon qiladi demak siz biz mo'min musulmonlarni adolatga ezgu ishlarga qarindoshlarga yaxshilik qilishlikka buyurish bilan bir qatorda buzg'unchilik yovuz ish va zulmlardan qaytishimizni ham boylab turibdi